Hamiga salom, sizlar bilan Java Brat Somsa kvadrat yoq-yoq qaruvchi. Bugun sizlar bilan qanaqa o'yin o'ynaymiz desanglar, bugun sizlar bilan internet kafe ochamiz. Internet kafe simulator 2. O'zi simulator o'yinlarini uncha yoqtirmayman, lekin sizlarning talablaringa binoan mana shu o'yinni o'ynaymiz. Birinchisi qanaqa bo'lganini bilmayman, значит, ikkinchisi chiqdimi, значит, такой нормальный o'yin bo'lgan. Xo'sh, ko'ramiz. Viditi nazvaniye svoye kafe. Bo'ldi, kafeni nomlang deyapti. Srazu nomlaymiz Java Cafe. Java Cafe. Java Cafe. Bo'ladi, garchi nazvaniyasiga bo'ladi. Xo'sh, do'stlar, mana o'zbekligimizni bildi va bizni o'zbekcha naqshinkor bir xonaga tashab qo'ydi. Bu menimcha o'zini kvartirasi bo'lsa kerak. Kelam har doimgidek va kalyanku bu, kalyan. Нажмите, чтобы курить кальян. Qani yeni bas. Kalyan chekyapti bu. Ey, hozir bu. Tutunlar ham chiqarib yubormi endi bu nima ekan? Bo'lsa kerak. Choy. Choydan qo'y, qo'lga qo'y. Ochil Simsim. Simsim, otkroysa. Va biz shaharga keldik. Oy, shunday shaharga kirishing bilan sizlarni yo'q tvoy kakosi. Igri kalmaram. O jonon. Ye. O men ham sport bilan shug'ullanaman. Men ham kachokman-ku. Нет. Что-то мен сымады. Менің интернет кафем бар, если чого. Е, хамма спортсмен ма деймін анда бұл. Яна ол отырса болар екен. Бір күнде нешті әжімәне қылясыз, жаным? Бұл әжімәне қылыштар келешекте керек болады. Гап жоқ. Е, хамма спортсмен кім өтті? И, брат, көзді оны епті. Көзімі бұл кейік мұ бұл. Так, bizi internet kafemiz mana shu bo'lsa kerak. Java kafe. Ha, mana shu bo'lsa kerak. Qani ochchi. Oho, shola deyapti. Pegado i oyoq izi, Pegada. Oyoq izi degani ruschasiga Pegada bo'lar ekan. Pegada emas, Shagi bo'lmas, Shagi bo'lmas bu. Bilmadim, buni kim tarjima qilgan? Yalni o'zbeklar tarjima qilgan bo'lsa kerak. Beyzbolni bita. Yo'q ol yo'lingga. Ye. Урса болар ка? И давайте все вместе. Өлдіріп қойдым. Ааа, ёп, ешікті. Окей. Ач ешікті. Так, ой. Ей, унақа нәрселер көрсетме? 20 minutes later. Уай, даун. Уай, какус. Vay kakos, kaptırım yok orada bunu. Aittim Nito dedim. Ya. Kanı. U kaka ketti. Şpana kanı. Yi. Yok ki. Yük kakos. Anahan mı bu, nima bu? Tabiat hatası ki bu. E'tibor uchun rahmat, sizlar bilan The Java Games kanal bo'ldi. Hammaga rahmat. Kanal video yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Hammaga omad.